Allohning baytida o'tirib, qo'limizni duoga ochib duo qilamiz. Amin deng, do'stim. Amin deb duo qilayotgan insonning har birining zurriyotlaridan Baytullohning imomlari chiqsin. Amin deng, do'stim, amin deng. U amin deyotgan insonni o'ng yelkasidagi farishtalari savob daftarlarini to'ldirib tashlasin. Ushbu videoda oxirigacha ko'rayotgan insonni Allohim gunohlarini oxirigacha kechirib yuborsin. Allohim o'zi jannat ne'mati bilan siylasin. Jannatdagi eng ulug' ne'mat Allohim o'zingni jamolingni ko'rishlik baxtga musharraf ro'za aylasin. Allohim musofirlarni qalbida o'ylagan niyatlariga yetkazgin. Yorug' yuz bilan vataniga borib olishdek baxtga musharraf ro'za aylagin, ya Robbil alamin. Qarzdorlarga najot bergin, Allohim. Allohim, qarzdorlarga najot bergin, bemorlarga shifo bergin, ya Robbim, ya Rahman. Bemorlarga shifo bergin, Allohim, farzand talablarga farzand bergin, Allohim. Qo'limizni duoga ochib, o'zingni baytingda qilyapmiz. Baytullohda qilingan duolar ijobat degan, ya Robbil alamin. Robbana atina fid dunya hasanata va fil axirati hasanata va qina azabannar bi rahmatika ya arhamar rohimin. Allohu akbar.